Keyingi savol. Assalomu alaykum. Bir do'stim menga o'zim yubormagan va gapirmagan xabarlarimni meniki deb ko'rsatdi. Savolim shundan iboratki, telefon orqali bo'lgan suhbatlar yoki messenjerlar orqali yuborilgan xabarlarning montaj qilinganligini hamda ushbu suhbat vaqti yoki xabar yuborilgan vaqtini aniqlash imkoni bormi? Savol uchun rahmat. Aytish mumkinki, hozirgi kunda juda ko'p bunday holatlar uchrab turibdi. Markazning sud fonografiya ekspertizasi laboratoriyasida huquqni muhofaza qiluvchi organlar, sud tergov organlari hamda fuqarolar tomonidan qilingan murojaatlarga asosan audio video yozuvlardagi audio akustik montaj belgilarini aniqlash uchun turli tadqiqotlar o'tkaziladi. Shu jumladan telefon orqali bo'lgan suhbatlar yozib olingan fonogrammalarda yoki messenjerlar orqali yuborilgan ovozli xabarlarda elektroakustik montaj belgilari bor. Yoki yo'qligi to'g'risida tadqiqotlar o'tkazib, ekspertlarimiz tomonidan tegishli ekspert xulosasi yoki mutaxassis fikrlarini berib kelmoqdamiz. Audio yozuvning yozilgan vaqtini aniqlashning imkoni bor, ammo xabar yuborilgan vaqtni aniqlashning imkoniyati yo'q. Shuningdek, shuni inobatga olish lozimki, audio yozuvning yozilgan vaqti nisbiy hisoblanadi va vaqtni aniq bir fakt sifatida qabul qilish noto'g'ri bo'ladi. Sababi audio yozuv yozilgan vaqt ushbu yozuvlar amalga oshirilgan qurilmadagi vaqtni ko'rsatadi. Masalan, qurilmaning sanasi 14 mart 1890 yil deb ko'rsatilgan bo'lsa, shu sana bilan audio yozuv yozilsa, yozuv yaratilgan vaqt ham xuddi shunday bo'ladi.